Mana hozir siz yuqori deydingizda duo yodlab olinmaydi. U qandaydir so'zlardan iborat emas. Duo qalbdan chiqadi. Allohga eng maqbul keladigan duo ham bu qalbdan chiqqan duo dediz. Qanaqa qilib Allohni his qilib, qalbdan xushu huzur bilan duo qilsa bo'ladi. Hamma narsadan uzilib faqat Alloh deb qanaqa qilib ulanib turib duo qilsa bo'ladi shu. Sal so'zlarim kelishmadi, endi tushuntira oldim fikrimni amallab. Shu duoni nimasini? Qalbdan chiqadigan duodami? Endi bu xushu huzur Alloh taoloning bir ne'matida. Uni har kimga ham berilavermaydi. Xushu huzurni ham biz so'rab olishligimiz kerak. Har qanday ne'mat ichidagi bu ham bir ne'mat. Ba'zida odam so'raydi-yu, lekin xayoli boshqa joyda bo'ladi, to'g'rimi? Shuni so'ramoqchi edizmi? So'rayotgan narsasi til uchida ketadi. Lekin mana misol uchun namozda xushu bilan o'qiganingizda va xushusiz, ya'ni shunchaki namozda o'qigan kabi bo'ladigan bo'lsa, Alloh o'zi biladi. Kimki ixlos bilan astoydil xohlab o'qiyapti, Allohni anglab, kimdir esa nomiga tezroq shu namozda nimadan forig' bo'lsam, shu qarzimdan qutulsam, tezroq o'qisam, ya'ni davom etib ketaversam, haligi ishimni chopsam. Duo ham xuddi shunaqa. Alloh haqiqatdan ham dildan chiqargan bandasini eshitadi. Lekin nomiga mana shu tez-tez mana shu duoni aytsam, demak, mana shu mani duolarim ijobat bo'ladi. Arabiy duolar ko'p, misol bilamiz-ku, arabiy duolarni yaxshi ko'ramiz hammamiz. Har bitta duoni o'zini fazilati bor ekan, mana shu duoni aytsang mana shu bo'lar ekan, mana shu duoni aytsang mana shu bo'lar ekan degan bor-da, misol uchun hammani o'zi nimasida, niyatida. Lekin asosiy mana duo bu uni tilingizni qimirlatib Allohdan nimandir so'rasangiz ham shart emas. Uni xayolingizda o'tkazsangiz ham bo'ldi-da. Misol uchun xayolingizda o'tkazasiz shu narsani, kerak narsani. Haqiqatan ham bandasi agar tavba qilsa bir gunohiga noroziligi, o'zidan qilgan ishidan pushaymonligi, astoydil tavba qilib istig'for aytayotganini Alloh o'zi ko'rib turibdi. U qo'lini ko'tarmasidan-da oldin uni Alloh xushusini qabul qilgan bo'ladi. Ya'ni duosiga nimasini, duosini qabul qilgan bo'ladi. Qaysi ma'noda? Bu bandam qilgan ishiga pushaymon. Koshki edi mana shunaqa bo'lgan deydi. Koshki edi mana shu narsa qilinmagan deydi deb astoydil gunohiga tavba qilib istig'for aytsa, uni tavbasini qabul qiladi. Bu ham bir duoda. U chunki uni qalbdan, xushu va xuzudan aytdi-da. Bu ham bir ne'mat. Chunki Alloh har kimni ham qulfidilini ochavermaydi. Chunki xudoyatga bog'liq. Alloh xohlasagina agar ochiladi qalb qulfidili xudoyatga boshlasa. Duo qilgan odam ko'pincha shu nimagadir muhtoj bo'ladi-da, qo'lini duoga ochib Allohdan so'rab o'tiraveradi. Manimcha shu xushu va huzur shu bo'lsa kerak. Ya'ni muhtoj bo'lgan paytida Allohdan boshqa narsani bilmaydi-da, qalbida faqat Alloh bo'lib turadi. Nima deb o'ylaysiz, o'zi shunaqamiki? Allohni xayolidan izlab, ya'ni misol uchun tafakkur izda ishlatasiz-da, menga nima kerak Allohdan? O'sha so'ragan narsam Xudoim qattiq so'rayveramiz-ku, bersin Allohim, bersin, bersin deb. Endi hozir biz bitta gapni qayta-qayta aylantirib yotibmiz. Aslida xushu va huzur haqida gapirayotgandik boya. Xudodan so'rash kerak. Allohim, sidqi dildan, o'z aslida Alloh taolo ixlosga bog'lab qo'ygan uni. Ixlos bilan so'ralgan har qanday duo ijobatdi. Masha aytdingiz-ku hozir. Ko'p gaplaringizda Allohni tafakkur qilish deysiz. Tafakkur o'zi nima degani? Tafakkurmi? Tafakkur ham bir ne'mat. Shunaqa bir ne'matki, Ilohim hamma bandasiga nasib etsin. Shunaqa ham bir ne'matki, u fikr, ya'ni fikr ma'nosi kelib chiqadi-da uni. Fikran teran fikrlashiz bu tafakkuriz. Keng qamrovli fikriz, ya'ni fikr doirasiz bu tafakkuriz. Agar bir bandasi tafakkur qilmasa, u johil deb o'ylayman men uni. Qaysi ma'noda? Chunki u Alloh taoloning bitta gapi bor. Allohni tafakkur ila idrok eting, ya'ni Allohni o'zingizda fikringiz bilan
Allohni taning degan ma'noda. Tabiatga qarasiz misol uchun, Allohni tafakkur qilasiz. Qarang qanaqa chiroyli qilib Alloh yaratgan tabiatini deymiz, go'zallikni. Har birta go'zallikka qarasiz, birdan Allohni tafakkur qilasiz-ku. Bu Allohni tanish degan, idrok etish, uni his qilish degan ma'noni anglatiladi. Ha, duoga ham agar biz tafakkurimizni bog'laydigan bo'lsangiz, Allohni his qilib duo qiling. His qilib duo qilganda Allohni tafakkur, ya'ni bandasini tafakkurlar ishlab ketadi-ku. Qanaqa qudratli zot. Qanaqa zot u? Qanaqa ham beqiyos zot, qanaqa ham mehribon zot. Uni sifatlarini tafakkur qiladigan bo'lsangiz, cheksizda, misol uchun Latif degan ismini oling. Ham sizga duo bo'ladi, ham tafakkuringizni boyitib beradi. Al-Latif, ya'ni hamma narsani go'zallik bilan yaratuvchi. Güzellik bilen idrak etuvchi, yani güzellik bilen bandasiga yetkazib beruvchi. Latiflik o'zidan hech qanchalik ham latif, qanchalik ham nafis degan ma'noni kelib chiqadi. Tabiatiga qaraysizmi, har birta ishiga qaraysizmi, xullas ham har birta yaratilgan narsaga qarasangiz, inson Allohni bexosdan eslab yuboradi, beixtiyor faqat Allohga miyasi ketaveradi. Ana bu tafakkur deyiladi. Fikr, ya'ni fikr yuritish, fikringni shunaqa yuritkinki, keng doirada yuritgin. Doiring, ya'ni fikring doirasi tor bo'lib qolmasin. Fikring, tafakkuringni shunaqa boyitkinki, har birta ishda Allohni hikmatini nima qilgan, tanigin. Allohni tafakkur ila idrok eting dedi Alloh taolo. O'zidan o'zi bo'lmaydi bu narsa. Bu ham bitta ne'mat. Bitta gapni misol uchun o'ylab turib gapiramiz-ku, bu ham bitta tafakkur. Lop deb gapirib qo'yadigan bo'lsak, u bizning aqlsizligimizdan dalolat. Aql, tafakkur va ulug' ne'matlar. Buni ham Xudodan so'rash kerak. Boriga shukr qilsangiz, u ziyoda bo'ladi. Robbim Alloh seni bir ne'mating bor ekan, tafakkur degan. Shuni menga ziyoda qilgan. Siz kundan-kunga Allohni tanuvrasizganda, uni ishlariga qarasangiz, Allohni borgan sari yaxshi ko'rib ketaverar ekansiz. O'shanda ixlosingiz paydo bo'ladi. O'shanda qalbdan duo qilishni o'rganasiz. Ana o'shanda huzur va xushu paydo bo'ladi. Chunki Alloh ko'rib turibdi-ku siz qalbingizda qanaqa qilib chiqqanini. Xushu bilan, huzur bilan, yetil ustida, yetil uchida. Aslida hamma narsa o'sha tavbaga taqaladi. Qachon biz gunohimizni o'zimiz anglab, gunohimizga tavba qilsak, o'shanda biz Allohga borgan sari yaqinlashib boraveramiz-da. O'shanda bizda xushu va xuzu paydo bo'ladi, ixlos paydo bo'ladi. Allohni iroda qilamiz, ya'ni nima qilamiz? Ichimizni taftish qilamiz, ishlarini anglaymiz, hayotimizga rozi bo'la boshlaymiz. O'shanda qalbimiz xotirjam bo'ladi. Qilayotgan ishlarimizdan, ya'ni Alloh bizga bergan rizqidan qanoatlanamiz. Mana komillik darajasiga inshaalloh yetishamiz o'shanda. O'shanda bilasizmi, qalbimiz ham tinchlanadi. Xotirjam bo'ladi. Nafs ham sakramaydi, unaqa ortiqcha narsani talab qilmaydigan darajada yetasiz. Shunaqa darajaga yetadiki, inson g'azablanmaydi, g'azablanmaydigan darajada yetib keladi. Uning uchun unga aytilgan maqtovlar ham uni qiziqtirmaydi. Unga kelgan musibatlar ham uni qiziqtirmay qo'yadi. Inson borgan sari Allohga yaqinlashib boraveradi. Ko'proq istig'forda aytish kerak shuning uchun. Istig'forga taqaladi, o'shanda Allohni taniy boshlaysiz. Ma'rifatulloh degani nima degan? Allohni tanish, Allohni bilish degan. O'shandagina Alloh taolosi sizga hamma o'zini sirlarini oshkor qilib beraveradi. Qanaqa sir? Misol uchun bandasiga berilishi kerak bo'lgan sir. Tabiat sirlari, o'zini aliga hikmatlarini ko'rsatib beraveradi. Qalb ko'zi ochiladi insonni. Qalb ko'zi ochiladi. O'shanda mundoq qaraysiz-da Allohni taniy boshlaysiz. Allohni seva boshlaysiz. Oshiq qalblarga aylanasiz. Oshiqlik bu Allohni yaxshi ko'rishlik, bilasizmi, qanday katta ulug' ne'mat. Insonni juda ham chiroyli holatga olib keladi. Ilmni ziyoda qiladi. Oshiqlik eng go'zal ne'mat. Istig'for, tavba muhabbatini oshirib qo'yadi insonni. Beixtiyor shunaqa ham qalbimiz Allohga bog'lanadiki,
İnsan bundan faqat rohat oladi. Dünya onun için hiç narsaga aylanmay qoladi. Xudo bergan sinovlarga ahamiyat ham bermay qo'yadi. İnsonlarni ko'p istig'for etsa, ko'p istig'for etish kerak. İstig'for, astag'firlar hala. İstig'forlar ko'p-ku, asosan tavba qilishlikdi. Va istig'forning nimasi yana orqaga qaytmaslik sharti. O'sha ishga qaytmaslik sharti bilan. Nafaqat qaysi istig'for o'rta qat'iy nazar. Biron istig'for degan nima tushunamiz? Tavbani tushunamiz-da. Kechir. Astag'firulloh, astag'firulloh va tubi ilay. Sayyidul istig'forimiz bor, qanaqa chiroyli. Kunida hech bo'lmasa bir marta aytib qo'ysa qancha fazilat olamiz. Sayyidul istig'for. Sayyidul istig'forni kuniga aytish kerak. Tilimiz ko'proq kelishi uchun shu astag'firulloh va tubi ilay deb aytsak ham bo'lar edi. Ko'chada ketaveramiz, mana misol uchun deylik transportda ketyapmiz, uzoq masofaga ketyapmiz. Dunyoviy gaplardan gapirmaslik uchun. Bekor vaqtimiz o'tmasligimiz uchun qo'limiz band emas-ku axir. Hech bo'lmasa qo'limizdami yoki dilimizdami zikr qilib istig'for aytib ketaylik, qancha fayzga ega bo'lamiz fazilatlarga. Bilasizmi, inson ko'p istig'for aytganda Alloh taolo uning uchun qanaqa bir g'ayb sirlarni ham ochib beraveradi. Shunaqa ham maqomga erishtiradiki, Alloh taoloni beixtiyor unga o'zi atalgan ne'matlari bo'ladi, sirlari beradi. Alloh taolo mana shunaqa sirlarni ham oshkor qilib beradi. O'shungacha yetib boradi. U maqom, u ham bir ulug' ne'mat. Ba'zida bizga o'ylamagan joylarimizdan Alloh shunaqa hikmatlarni beraveradiki, uni faqat qalb tanish kerak-da uni. Qalb ko'zi ochiq bo'lishi kerak uning uchun. Qalb ko'zi ochiq bo'lishi kerak. Shunda inson tug'yonga ketmaydi. Barcha narsa tug'yonga ketishlikda sababi bilasizmi nima? Nima uchun inson g'aflat bosadi? Zikrdan uzoq bo'lgani uchun. Istig'forni kam aytgan uchun g'aflat bosadi uni qalbini. Qalbini g'aflat bosgandan keyin o'zi ko'p narsani ko'ra olmaydigan bo'lib qoladi. Allohdan uzoqlashib boraverar ekan, qalbi g'aflatga bosar ekan, o'zini gunohlarga moyil bo'lib qoladi. Ko'p zikr qilish kerak, ko'p istig'for aytish kerak. Qalbda chaqlovchi zangini, mog'orini chaqlovchi, tozalovchi narsa ham istig'for. Bir narsa kerak bo'lsa ham Allohdan so'ramoqchi bo'lgan joyimizda ham bu ham bitta duoda istig'for aytgan bandam deydi Alloh. Ko'p istig'for aytgan deydi. Shunaqa. Shuning uchun istig'forni ko'paytiraylik. Allohni zikrida doim bo'laylik. Shart emas, misol uchun doim ertalabdan kechgacha tiliz qimlar, dilingizdan istig'for ayting, dilingizdan tavba qilib, dilingizdan Allohni doim zikr qiling. İnşallah Rabbil Alamin. Salomat bo'ling. Alloh eng oshiq bandalardan qilsin. Zokira, shokiralardan bo'lishni hammamizga nasib ro'zaylasin. Allohumma salli va sallim va barik.